xonadonlarimizga yaxshilik, aholi tartib olsin. Hammangizni tabriklab qolaman. Yaxshi o'tganinglar baraman. Güzel bahor, yetib keldim sizlarga. Jon kiritdim daraxtlarga, g'unchalar ildizlarga. Oppoq o'rik gullarim bilan, iliq quyosh nurlarim bilan yashillanib, dam olovlanib, mehmon bo'ldim, keldim sizlarga. Assalomu alaykum, fan bog'ining bog'bonlari. Mehribon so'zlar hamda ilmga chaqmoq o'quvchi yoshlar. Yurtimizga o'zining zarrini sepib, husn va tarovatini ko'z-ko'z qilib, fasllar kelinchagi bahoroy kirib keldi. Bahor uyg'onish, yasharish fasli. Bu faslda ko'ngillarimiz shodlikka, zavq va shavqqa oshufta bo'ladi. Bahor bayramlar, shodiyonalar fasli. Yaqindagina 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kunini nishonlagan edik. Endi esa qadimiy va hamisha navqiron ulug' hayotimiz Navro'z olam eshik qoqmoqda. Qani amin. Bismillahirrohmanirrohim. Eski yil ketdi, yangi yil keldi. Dehqonchilik tuzilsin, sumalaklar suzilsin, bug'doy pishib tog' bo'lsin, rizq ro'zimiz boy bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Tabiat qo'li gulsanakor, tuhfasi husnan betakror. Yasharish uyg'oni senda bor, o'lkamga xush kelding bahorim. Daraxtlar sho'rdadir taxtdi, bu zinat dillarga yoqdi. Qizg'aldoq jilmayib boqdi, o'lkamga xush kelding bahorim. Shoir she'rdagi g'ulusan, o yuzli qizlardek suruvsan, bunchalar betakror bilursan, o'lkamga xush kelding bahorim. Arilgi tashring hikmatdir, shovash yo'qlar himmatdir, navzi tomlar ne'matdir, o'lkamga xush kelding bahorim. Shodlanadi O'zbekistonim, quyoshni toj qilib boshiga, peshvoz chiqar ona risonim, bahor kelar uning boshiga. Har bir giyoh, har maysa ko'rtak, yangi fasl mehridan qongan, binafshalar taratib ifor, jilg'alardan hayot uyg'ongan. Sho'xo'rabek erka shamollar, olib uchar yalpiz bo'yini, adirlarda surib xayollar, qizaldoqlar chalar kuyini. Chaqaloqning ko'z yoshlariga g'uborini yuvgaydir osmon, shu osmonning toza bag'rida qushlar raqsga tushadi shodon. Shorlanadi ona O'zbekistonim, bahor kelsa uning qoshiga, peshvoz O'zbekistonim, quyoshni toj qilib boshiga. Bahor keldi gulim noz bilan, turfa gullar qolda so'z bilan, kunti kuni zo'rayzoz bilan, quvonchim sam go'zal bahorim. Varrak bo'lib aylasin parvoz, satrlarim tushgan oq qog'oz, madhing kuylar qo'lga olib soz, ilhomchim sam o'zing bahorim. Daraxtlaring gullasin o'lkam, olam ichra o'zingsan olam, jannatlarda bebaho ko'kam, bobonim san naqqosh bahorim. Taklif etilgan barcha mehmonlar kelib bo'lishdi. Negadir dono buvimiz biroz kechikyaptilar. Endi nima qildik a? Balki biroz kutarmiz. Ana qarang, gapingiz og'zingizda qoldi. 100 yoshli bujonimiz kelyaptilar. Kelinglar, ularni olqishlar bilan kutib olaylik. Assalomu alaykum bujon. Va alaykum assalom bolajonlarim. Kechirasizlar, biroz kechikdim. Nevaram Xolidaxon bilan o'tgan ajdodlarimizni ruhini shod etish uchun qabristonga kirib o'tgan edik. O'sha yerda biroz qolib ketdik. Aytganday, Navro'zingiz muborak bo'lsin bolajonlarim. Rahmat buvijon. Doimo bardam baquvvat bo'ling. Yana ko'p yillar yashang. Biz sizning xizmatingizda bo'laylik. Bolajonim, boshcha. Mikrofon.
Buvijon, bu chechakni topdimi? Siz tomonga yugurdim. Rahmat bolajonim. Mana bahor boshlanibdi. Omonlik, somonlik. Yanagi yilga ham yetaylik. Bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimga sochilgan boy chechagim. Bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimga sochilgan boy chechagim. Bu chiroyni ayt gulim qaydan olding? Yuragimga muhabbat kuyin solding. Bu chiroyni ayt gulim qaydan olding? Yuragimga muhabbat kuyin solding. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chorasiz kunday kuyib, oftob hayron boqqanda oy yuzingga, men turibman chorasiz kunday kuyib. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Suysam yorim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Devrelerini dürdeyi abagin, bezimlerini zurdeyi abagin. Devrelerini dürdeyi abagin, bezimlerini zurdeyi abagin. Kürşah içip bir denesini seyret, kürşah içip bir denesini seyret. Ultrede zurdeyi abagin, bezimlerini zurdeyi abagin. Ahe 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 ahe. Shirin suhbat askiyaga boyxona, yuragini bir-biriga joyxona. Shirin suhbat askiyaga boyxona, dilsirada bir cho'qmosh bahona, dilsirada bir cho'qmosh bahona. Davralarini durday oboging, bazmlarni zo'rday oboging. Davralarini durday oboging, bazmlarni zo'rday oboging.
Davralarni duriday oboging, vaznlarni zo'riday oboging. Davralar turiday oboging, vaznlari zo'riday oboging. Ay bana. Davralarni duriday oboging, vaznlarni zo'riday oboging. Davralarni duriday oboging, vaznlarni zo'riday oboging. Ahe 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 ahe. Suvlar oqar shildirlab, yulduz boqar miltillab, chumolilar yayrashar, sho'x bulbullar sayrashar. Endi so'g'dan bahor, chunki bizda gul bahor. Bog'da qizil loralar, terib o'ling bolalar. Tog' bag'rida qo'zilar, maraq bitga ko'zlar, tol bargak topib qizlar, chuchmomalarni izlab. Yosh nurlarini sochdi, atirgul g'uncha ochdi. Yuring chiqaylik bog'lar, bizni kutar o'rtoqlar. Bahor keldi o'tkamizga, yana keldi qaldirg'och, umr qaytdi yelkamizga, boriq bag'ringizga och. Bahor fasli tarovati, shunda bildim tabiat, qish ketib bahor keldi, quyosh nurini sochdi. Bahor kelinchak misol, septi yoydi olamga, ko'rib ko'zim quvnaydi, boy chechak ul olamga. Sel yaproqlar shamlab, fasllarning sarasi, qo'y qo'zilar o'rtagan yaylovlarning egasi. O'zingda olam qo'lga, fasllar kelinchagi, bolasi orom olgan, kelinchak belinchak. Senda hayot mujassam, sen yasharish faslisa, yangi yil ibtidosi, yorqin hayot aslisa. So'nggi darslar ham juda ko'p bo'ldi. Matematika, ona tili, tarix, boshim qotib ketdi. Qani edi hamma darslar jismoniy tarbiya bo'lsa, sport bilan shug'ullanish yaxshi edi-da. Voy, qanday chiroyli qalpoqcha. Kim tushirib qoldiribdi? Hech kim ko'rmayapti-ku. Mayli kiyib ko'raychi. Voy, bu yer qayer? Buxoro Olimpiya, Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazimi? Shu yerga o'qiydigan bolalarga mazza-da. Qani edi men ham shu yerda mashq qilsam. Hoshimjon, Kim gapiryapti? Kim u? qo'rqma, men sening boshingdagi sehrli qalpoqchaman. Qalpoqcha gapiryaptimi? Rostdan ham sen sehrlimsan? Agar xohlasang seni shu sport mashg'ulotlariga kirita olaman. Shu yerda o'qishni xohlaysanmi? Ha, albatta xohlayman. Tezroq, harakat, so'moq ovoz qildi, davay ishla. Samolyotni ishlatama. Assalomu alaykum, qanday chempionlar, mashq qilyapsizlarmi? Albatta, g'alaba mehnat bilan keladi. Shunday yutmoqlasizlar, mendan zo'r desam u. Qani ko'rishchi? Voy, bu nima sport anjommi? Yo'q, bu sehrli qalpoqcha. Buni kiysangiz mashq qilmasdan ham chempion bo'lasiz. Qani berchi, bitta kiyib ko'ray. Hech nima bo'lmadi-ku. Ma'qul, buning foydasi yo'q ekan. Bilishi kerak edi, balki internet yo'qdir. Hoshimjon, sportlarda internet emas, tayin ishlaydi. Qalpoqchamiz mehnat sehrli. Ilmsiz sportchi, xaritasiz sayyoh. Kuch g'alaba sabr bilan keladi. Demak, sehrli qalpoqcha yordam bermaydimi? Agar shunday bo'lsa, hammamiz chempion bo'lib ketardik. Undan qalpoqcha uzun. Men o'zim harakat qilaman. Esda tutinglar, sehr bo'lsa ham, iqtidor bo'lsa
unda sizga ham qiziqmi? Unda tayyorlangan videorolikimizni tomosha qiling. Marhamat. Yoshmiz dilimizda ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shaxt bo'lgay. Yoshmiz dilimizda ezgu ahd bo'lgay, har yurakda shiddat bo'lgay, shaxt bo'lgay. Yurtboshimiz ko'rsatgan yorug' yo'lda manzilgacha yo'ldoshimiz baxt bo'lgay. Vatan bizdan kutmoqda buyuk ishlar, bu ishonchdan jo'shar ishtiyoqimiz. Bunda jamdir barchinoy alpomishlar, ko'ksi baland yoshlar ittifoqimiz. Har ko'ngilni chaman etmoq uchun ham gullashaylik. O'zbekiston yoshlari buyuk kelajakka yetmoq uchun ham birlashaylik. O'zbekiston yoshlari Bolalikdan asov otni egallab, doim zafar quchgan Temur bobomiz. 12 yoshida taxtni egallab, yurt boshqargan bizning Bobur bobomiz. Men kelajakda jarroh muxtor bo'laman. Men katta bo'lsam gimnastika trener bo'laman. Men katta bo'lsam gimnastika trener bo'laman. Men kelajakda qilichbozlik trener bo'laman. Men kelajakda prokuror bo'laman. Men kelajakda farmatsevt bo'laman. Men kelajakda xavfsizlik xizmatida ishlayman. Men kelajakda harbiy bo'laman. Men kelajakda tadbirkor bo'laman. Men kelajakda sudya bo'laman. Men kelajakda uchuvchi bo'laman. Men kelajakda prezident bo'laman. Ta'lim to'g'risida aytsam, najot ta'limda, najot tarbiyada, najot bilimda. Men oddiman. Erkinlikni, harakatni yaxshi ko'ramiz. San'atkorlik va tashabbuskor bo'lamiz. Doim oldinga intilamiz. Men tishqon yilaman. Mening yilimdan tug'ilganlar ziyrak va chaqqon bo'ladi. Ular har qanday vaziyatdan chiqish yo'lini tez topadi. Oldinga intilish bizning kuchimiz. Men sigir yilaman. Mening yilim vakillari mehnatsevar va sabrli bo'ladi. Ular boshlagan ishni oxirigacha yetkazadi. Ishonch va matonat bizga xosdir. Men Yo'lbars yilaman. Jasorat va qat'iyat bizning belgimiz. Qiyinchilikdan qo'rqmaymiz va doimo oldinga yuramiz. Yetakchilik bizning qo'limizdan keladi. Men Quyon yiliman. Mening yilimda muloyim, mehribon bo'ladi. Tinchlikni sevadi. Hammaga yaxshilik tilaydi. Do'stlikni qadrlaydi. Men baliq yilaman. Kuch va ishonch biz bilan birga yuradi. Katta orzular qilamiz va ularga intilamiz. Dadillik bizning shiorimiz. Men ilon yilaman. Biz vazmin va o'ylab ish qilamiz. Har bir qadamni sinchiklab tashlaymiz. Donolik bizga xos fazilatdir. Men qo'y yilaman. Mehribonlik va samimiyat bizning kuchimiz. Go'zallikni va ijodni sevamiz. Hammaga yaxshilik ulashamiz. Men maymun yilaman. Suvqonlik va topqirlik bizga xos. Qiziqarli g'oyalar topishda oldindamiz. Har doim quvnoq va chaqqonmiz. Men tovuq yilaman. Tartib va mas'uliyatni yaxshi ko'ramiz. Har ishda aniqlik saqlaymiz. Intizom bizning belgimizdir. Men it yilaman. Sadoqat va do'stlik bizning eng katta boyligimiz. Yaqinlarimizni himoya qilamiz. Ishonchli bo'lish bizning fazilatimiz. Men tig'iz yilaman. Saxiylik va ochiq ko'ngillik bizga xosdir. Hayotni sevamiz va quvonchli samimiyat bilan yashaymiz.
ey canım ayağında yat renk birer yakut kem ula bixandaning sening tam birer şekergem lalis xandaning sening yug'dirur huru malakda sendagi nozik badan sendagi bu qaddi qomat chashmi fattoning sening bir kosa gulov bergin xonim ey xonim dardimga davo bergin xonim ey xonim bir kosa gulov bergin xonim ey xonim dardimga davo bergin xonim ey xonim buncha zo'rin olona yetasan ey xonim buncha zo'rin olona yetasan ey xonim bas menga javob bergin xonim ey xonim ey bas menga javob bergin xonim ey xonim bir kosa gulov bergin xonim ey xonim dardimga davo bergin xonim ey xonim bir kosa gulov bergin xonim ey xonim dardimga davo bergin xonim ey xonim men kelsam agar lablaring xandon olsun men kelsam agar lablaring xandon olsun qandu asalu nobotlar arzon olsun qandu asalu nobotlar arzon olsun bir kosa gulov bergin xonim ey xonim dardimga davo bergin xonim ey xonim bir kosa gulov bergin xonim ey xonim dardimga davo bergin xonim ey xonim ey joyon sen o'zing go'zal gullarning rayhoni mayli bil oyuzni jonlar jamoni sen o'zing go'zal gullarning rayhoni mayli bil oyuzni jonlar jamoni har kecha ishqingda kuydim yondiman netayusturuyingga fidoman jonim sen o'zing go'zal gullarning rayhoni mayli bil oyuzni jonlar jamoni dardingni olay ey sho'xi jononim ey kelsang agar kulbamga aziz mehmonim sen o'zing go'zal gullarning rayhoni mayli bil oyuzni jonlar jamoni sen o'zing go'zal gullarning rayhoni mayli bil oyuzni jonlar jamoni sen o'zing go'zal gullarning rayhoni mayli bil oyuzni jonlar jamoni dilbarim qaddi basti sarvi qomat mana o'shiqiga kulib boqsa shoyat dilbarim qaddi basti sarvi qomat mana o'shiqiga kulib boqsa shoyat qalbimdan unga tutarmidim guldasta so'zlar o'riga jonim bo'lsin payvasta dilbarim qaddi basti sarvi qomat mana o'shiqiga kulib boqsa shoyat u yorimning kunlarida gullari bor bog'ida xonish qilar bulbullari bor dilbarim qaddi basti sarvi qomat mana o'shiqiga kulib boqsa shoyat bir kosa gulov bergin xonim ey xonim dardimga davo bergin xonim ey xonim bir kosa gulov bergin xonim ey xonim dardimga davo bergin xonim ey xonim Milliy o'yinlarsiz ham tasavvur qilish qiyin. Qani shu ovozlar davramizga yanada fayz bag'ishlang. Marhamat, milliy o'yinlarimizni namoyish etib, barchamizga ko'tarinki kayfiyat ulashing. Ey bolalar, kelinglar bir arqon tortishmaymizmi? Albatta. Qani bolalar, boshladik. O'ng tomondagi polvonlar g'alaba qozondi. Qani bolalar, yana qanday hunarlaringiz
va taqdirlash uchun so'z navbatini Markaz ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Elbek Olimovich Rahimovga va G'aybnazarov Husanga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor fikrimizlar, hurmatli mehmonlar, ota-onalar, hurmatli ustozlar. Hammalaringizni avvalambor qo'shaloq bayramini kirib kelayotgan Ramazon oyi bilan tabriklayman. Navro'z bayramini kelayotganlar tabriklayman. Ana bu birinchi o'zini muchali o'shini nishonlayotgan o'quvchilarimiz bundaqa muchali o'shlarni ko'pini ko'rib, ota-onasi baxtiga, ota-onasi orzu qilganday yetib xalqimizga, vatanimizga kerak insonlar bo'lsin. Hammalaringizni tabriklayman. Muborak bo'lsin. Assalomu alaykum ota-onalar, hurmatli ustozlar, sizlarga rahmat. Men bunaqa muchal nimasini ko'rmagan. Xudo barakalaringizni ziyoda qilsin, hammalar o'qganlaringiz, ulug' maqsadlaringizga yetsin. Sani qizig'i hamma o'quv markaziga o'tgan sportchilar, oldinga ketayotgan yigitlar, qizlar, tabriklayman sizlarni. Bayramlaringiz bilan muborak bo'lsin. Shu yigitlarimiz, yosh sportchilarimizga sovg'alarimiz bor edi, shularni taqdim qilsangiz. Ushbu kun faqat bir yaxshi yomonni ogohlik ro'yxatiga ko'p ko'taradi O'zbekistonda. El yurtim Navoiydagi yoshlar, mangu bo'lgan yoshlar. Shuning bilan Navro'z bayrami